Bilton English School'ning Yunusobod filiali yana o'z faoliyatini boshladi. Biz joylashgan Yunusobod savdo markazida ta'mirlash ishlari yakuniga yetib, endi biz joylashgan qismiga kirish ancha osonlashdi. Savdo markazining yon tomonidagi eshikdan kirib, zinadan ko'tarilsangiz, to'g'riga qarashingiz bilan Bilton English School sizni kutib turgan bo'ladi. Yunusobod filialimiz o'quvchilarni juda sog'indi va bizda 5 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun ingliz tili darslariga qabul rasman ochildi. Ha, biz 5 yoshli farzandingizga ham ingliz tilini samarali o'rgata olamiz. Ishonch hosil qilish uchun o'quvchilarimiz natijalarini Telegram, Instagram yoki YouTube'dagi rasmiy sahifalarimizdan ko'rishingiz mumkin. Maxsus o'qitish metodikamiz orqali farzandingiz ingliz tilini o'zi xohlab o'rganadi va qisqa vaqt davomida natijalari bilan sizni hayratda qoldiradi. Bizda har bir yoshga mos guruhlar va har bir bolaga o'ziga xos yondashuv mavjud. Joylar soni cheklangan. Hoziroq ro'yxatdan o'tib, farzandingiz uchun kelajak eshiklarini oching.